Men 2016 yıl Toshkent viloyati Muay Thai bo'yicha O'zbekiston chempionatida 3 kere O'zbekiston chempion bo'lganman. Hozirda 11 ta medalim bor. Birinchi ustozim Odil Farhodov. Men kelajakda jahon chempion va O'zbekiston bayrog'ining qorasi qilib ko'tarmoqchiman. O'zbekiston butun dunyo tanqidi. Men Asar Skender, Balash tumani Mirzoshiq qishlog'ida Muay Thai bo'yicha sport bilan shug'ullanaman. Bu sport bilan men 5 yildan beri shug'ullanaman. Bu sportga meni ota-onam qiziqtirgan, ustozim Odil Farhodjon. Bularga men kattakon rahmat aytaman. TV1 YouTube kanaliga men kelajakda jahon chempion va O'zbekiston bayrog'ining qorasi qilib ko'tarmoqchiman. O'zbekiston butun dunyo tan